kun 24 informatsion dasturi. O'zbekistonda 2022 yil 1-iyuldan boshlab davlat pensiyalarini tayinlash fuqarolardan qator hujjatlarni talab qilish bekor qilinadi. Fuqarolarga davlat pensiyalarini tayinlash jarayonini soddalashtirish hamda pensiya va nafaqalarni yetkazib berish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Unga ko'ra 2022 yil 1-iyuldan boshlab davlat pensiyalarini tayinlashda fuqarolardan mehnat staji, ish haqqi, oliy ta'lim muassasalaridagi o'qish hamda harbiy xizmat davri to'g'risidagi hujjatlarni talab qilish bekor qilinadi. Bunda pensiyaga chiqish huquqi paydo bo'lgan chog'ida ishlamaydigan fuqarolarga o'zlarining mehnat daftarchalaridagi mehnat staji to'g'risidagi ma'lumotlarni bandlikka ko'maklashish markazlariga murojaat qilish orqali yagona mehnat milliy tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksi xizmati joriy etildi. Davlat pensiyalarini tayinlash yammetik idakka kiritilgan elektron ma'lumotlar asosida amalga oshiriladi. Bunda mehnat staji, ish haqqi, oliy ta'lim muassasalaridagi o'qish hamda harbiy xizmat davri to'g'risidagi hujjatlar pensiya jamg'armasi tomonidan yammetik idak tomonidan foydalangan holda elektron ma'lumotlar almashinuvi asosida olinadi. Davlat pensiyalarini tayinlash uchun fuqarolardan faqat pasport yoki identifikatsiya ID kartasi talab etiladi.